Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli obunachilar, bugungi videorolikimiz yanimiz Vodnikda Vahab do'konini ko'chasi, asfalt ko'chaning kafelchilar ko'chasi desam bo'ladi, напитка chilar ko'cha desam bo'ladi. Bu yanimiz Sadat to'yxona, дом ni hamma biladi. И shu здания miz sotiladi, hurmatli obunachilar. Zudlik bilan ulgurib qolinglar. 31 35, общий 1100 kvadrat. Plita bilan bosilgan, silikatdan bo'lgan. Bu yerni bo'lib qo'yibdi. Hozir bir chetda ichanlarni ham tanishtirib o'taman. Yo'lni bo'yinda, xohlasangiz uy eting, xohlasangiz do'kon eting, xohlasangiz здание eting. O'zi bu natural здание. Lekin turar qilsangiz bo'ladi, muammosi yo'q. И shu yerdan 5 yurib turibdi. Sal ariroqqa chiqsangiz 9 4, yana ham ariroq yursangiz 19 ga chiqasiz. Eng hurmatli obunachilar, qani ketdik. Bismillah deb tanishib o'tamiz. Reshotkalar qilingan. Anavamiz 100%, eshigimiz akfa eshik ekan, qarashni. Beramiz bir xona. Bu yerni o'zi bo'lib bo'lib qo'yibdi. Mana shunda endi arenda berib turgan ekan. Silikatdan bo'lgan, plita bilan bostirilgan. Bu yerimiz размер ina keladigan bo'lsak, 7 ga 6 ekan, hurmatli obunachilar. Прямой mulk egadan, to'g'ri mulk egasidan urib gaplashaverasizlar. Egasini nomerini qo'yamiz. Kadastr hujjatini ega. Bu yerimiz koridor etib qo'yibdilar, aynan bo'lganlar. Bu yerdan bir xonamiz bor. Bu 5 5,5 ekan. Bu yerdan ham ko'p bo'lgan. Hozir vaqtincha beklab qo'yibdilar. Bu yerda yana bir xona qilibdilar. Bu yerimiz 6 ga 5, hurmatli obunachilar. Buni arkasidan yana bir xona bor. Yerdan bo'lganlar. Hamma o'zi qulay. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Transportdan ham muammo yo'q. Yo'lni ustida. Shu yerda ham ikkala jo'rib qo'yibdilar, hozir arandan ko'rsataman. 1100 kvadrat общий. Точный yozib qo'yamiz. Прямо mulk egasidan ham so'rashingiz mumkin. Kadastr hujjatlarini ega. Mulk egasi bilan gaplashaverasiz pulni. Pulni aralashimiz. To'g'ri notariusda beraverasiz pulni, xudo xohlasa. Hech qanday muammo yo'q. Natural здание, turar qilsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz natural qilsangiz ham bo'laveradi. Natural, tegi natural bo'lib, usti turar bo'lib turaveradi. Yana bu yerimiz 7 ga 6 ekan, hurmatli obunachilar. Bu yer ham birov arenda bergan. Shu yerda ilingan. Bu yerda bir xona bor. Bu yerda ilingan. Bu yonimiz, bu yon ход. Mashina kiradigan ход. Bu yerda yana bir xonamiz bor. Buni ham ilib qo'yibdilar. Bu yer ko'p odam biladi bu yerni. Maktab ham, bog'cha ham, hamma o'zi qulay. Saodat to'yxonani yoni bu. Bu yerimiz darvoza hamda kafelchilar. Bismillah deb kelamiz, xudo xohlasa. Silikatdan bo'lgan, plita bilan bostirilgan. Bu yerdan ham yangi ход aytdim-ku. Bundan ham chiqsa bo'ladi deb. Bu yerda yana 3 boks va undan tashqari bular ferma bilan bostirilgan ekan. Unda hojatxonasi ham bor. Endi kuzovchiklar birsi, motoristlar, motor ходовой lar hammasi 3 odam ham berib qo'yibdi ekan. Bu yerda mening oshxonasi, dushovi bor. Bu yerda yana 2 xona undan boshqa. Здания mizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bu yonimiz demir yo'l, poyezd qatnab turibdi. Bu yerda suvchilar, shu kafelchilar ham Toshkentdan, Buxorodan, boshqa yerlardan vaz yuklab berishi mumkin poyezdga, xohlasa yukni olib qolishi mumkin. Dim zo'r variant. Depoga yaqin ekan bu yer. Ulgurib qolinglar. Bunday здание hamma o'q chiqavermaydi. Bahasi ham shkolant baho. Bahosini o'zi aytaman dedi. Prямо mulk egasini nomerini qo'yamiz. Ходовой chilar uchun yana bir yama qo'yibdilar. Hurmatli obunachilar, arenda bersangiz ham 30 ming so'zi. Tayyor biznes. Aytganimdek, hamma joy qulay. Ulgurib qolma. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deyman, sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmaganlar подписаться qilsin, layk bosishni unutmang. Bizning kanalimiz fayzli, xayrli, ibratli, omadli. Telegram, Instagram, TikTok, YouTube'da hammasida reklamamiz ketadi. Xizmat bo'lsa, bemalol reklama xizmat qilib beramiz. Sotib olib beramiz, sotishib beramiz. Bizlarga xizmat bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ekranda nomerlarni yozib qo'yamiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, sog' bo'ling, omon bo'ling, salomat bo'ling.